Assalomu alaykum aziz do'stlar. Maktab yuningda bugun qora rangli jant topgan yerimizda 3-ta 8 nomerda polni navorot qilib berganmiz bu mashinani opamlarning mashinalari. Xudo xolosi ko'rib turganlarda amerikanka faralar, amerikanka poворотник, o'ptira fara orqaga yoniga polni tonirovka orqalab bo'ylari bilan giliyatsiya stoyka polni qilingan salon qismida ancha muncha o'zgarishlarimiz bor. Hop mana o'ptira faralarni ko'rasizlar, orqaga o'ptira stoplar o'rnatilgan cho'tki qilib qora rangli mashinamiz. Biton tonirovkalarda giliyatsiya stoykalari ham bor. Vaqtdan bilimizani qo'sh burchaklari bakovoy oldi polni komplekt qilib berilgan xudo xolosi. Endi salon qismiga to'xtalib o'tamiz. Salon qismidagi o'zgarishlarimiz Malibu 2 anatomiya rul, Malibu 2 bar premier pul komplektatsiyada diamond aqua printli tablo tuning oranjiy rang bilan ishlov berilgan xudo xolosi tabloyimizdagi polni rullar bar hammasiga oranjiy rang berilgan xudo xolosi подсветка полный оранжевый bo'lgan. Обшивка esa eshik qismini ko'ryapsizlar, diamond karbon berilgan aqua printlari detallari i oranjiy подсветка bilan juda ham chiroyli chiqqan xudo xolosi. Hop, birma-bir abzor qilib berishlikka harakat qilamiz. Hammasini oxirida narxlarini ham aytib o'tamiz xudo xolosi. Hop, ruldan boshlaymiz. Malibu 2 rul anatomiya qilingan polni koja alikantara emas perforatsiya i gladki koja bilan ishlov berilgan rulimizdagi airbaglariga xuddi shunaqa ishlov berilgan. Black piano qilingan rulimiz polni ulangan shtati berilgan. Knopkalariga lyuk bor, signal reset knopkasi ko'rasiz, lyuk ochib yopadi, plus minus knopkasi, orqali pistoklari dalni bilan signal bilan berganmiz. Tabloyimiz oranjiy ko'rsatib bo'ladi, juda ham chiroyli chiqqan BMW dizaynda. Stelkalari pastda turadi, xrayarki hamma narsasi ishlaydi xudo xolosi. Hop, o'rtada signal bor, bu yoq tomoni polni magnitofonimizga ishlaydi. Pioneer monitor o'rnatib berilgan bu avtomobilga. Hamma knopkalari ulab ishlatib berilgan. Ovoz baland past, papka, oldi orqa, telefon ko'tarib qo'yish, bezuk hammasi xudo xolosi ishlayapti joy-joyida. Muammosiz ishlaydi, mikrofonga primoy ulangan. Orada chip yoki qanaqadir adapterlar yo'q, ginat qilib olish mumkin bo'lgan. Primoy bo'lib ishlatib berilgan. Bez problem ishlaydi xudo xolosi. Ruldan ko'rasizlar, rulning ham podsvetkalari oranjiy bo'lgan, salonga moslangan. Hop, bezuk qilib qo'yamiz. Hop, mana monitorimiz, Pioneer monitor, podsvetkalari bilan oranjiy juda ham chiroyli chiqqan, bir xil chiqqan. Endi barimizni abzor qilib beramiz xudo xolosi. Hop. Malibu 2 bar premier richak bor komplektida, bu komplektatsiyada o'rnatganmiz. Paranda yozuvlari yuradi. Hop, mana zadniy kamerani ko'rsatib bo'ladi, monitor ulangan. Pioneer monitorimizga orqa Malibu kamera bilan ulab berganmiz. Hop, paranda yozuvlari yuradi, ko'rasizlar. Oranjiy podsvetka yonib turadi, yurganida qizillari yuradi. Tiptronklar ishlaydi, ularni ko'rsatib o'tdik. Hop, elektronik ruchnoy tormoz bor, tormoz bilan TPS ruchnoy tortadi, bezprovodnoy zaryadka. Diamond karbon aqua print polni 3-ta knopkali bar xudo xolosi, mana podsvetkalar hammasi oranjiy rang yonadi, bular ham oranjiy yonadi. Hop, abagrefda mana indikatorlar ham sariq rangda yonib turadi xudo xolosi. Sideniya abagrefda knopkalar ulab berilgan xudo xolosi. Tabloyimiz oranjiy ko'rsatib o'tdik, baranada yozuvlarimiz ham yuradi hammasi. Hop, ruchnoyi tortilgan gazni bosdik, qo'yib yuborishni ko'rsatib o'tamiz. Mana parkovkadan chiqargan holatda D-dami, neytralkadami, zadniydami turganda farqi yo'q. Gazni bosib, ruchnoyi qo'yib yuboradi. Shu Malibu'lardagi ishlaydi, esdan chiqib qo'ygan holatlarda bemalol haydab ketaverasiz, muammo bo'lmaydi. Gazni bosishdan oldin ruchnoyi sekin qo'yib yuboradi. Xudo xolosi. Polni doim takro printlar qilib berilgan. Kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, shunaqa navorotlarimiz bemalol murojaat qilib olasizlar. Endi narxini aytib o'tamiz. Malibu 2 barimizni stanovkasi bilan $520, monitorimizni $350, rulimizni stanovkalari bilan $350, aqua printlarimizni polni $50, giliyatsiya stoykalarimizni hech demaydigan kuzovdagi $80, oldi orqa farasi stanovka led stekerlari bilan birgalikda $450 xolisi, start stop $60 ga o'rnatib berilgan.